Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli kanalimiz obunachilari. Xudo xolasa, sizlarga bir manfaatli, kerakli videolardan chiqyapmiz. Xudo xolasa, yana Xorazm laminat eshiklarimiz bitdi. Ko'rib, kanalimizga obuna bo'lib boraverasizlar, kommentariyada fikrlaringizni bildiraverasizlar. Sizlarga bir kerakli videolardan chiqaramiz yana, obunachilar. Yana bir yandan tanishtirsak, eshiklarimiz bular 1,20ga 2,10lik eshikimiz. Indek крашеный deb aytiladi. Ikkili bo'rtma variant 0,8lik eshiklar. 3 kullabdan yana 3 kullab üstüne 3 kullab, teyine 1 kullab, 4 kullab qoqilgan. Kesakalari 16lik. Ko'rib turganlaringiz, xudo xolasa, 16lik kesakilarimiz. Qalin eshiklar 0,8lik garantiyali. Bular kvadrat metr 1 milliondan, наружный koronasi отдельно 500 ming so'm bo'ladi. Доставка, установка lar Xorazm bo'ylab 3 yildan 4 yildan garantiyasi bor. Zamoklar ham bor, 5 kilitli. Biynasi ham qo'yiladi beri. Yurib boraverasiz, yana bir yandan tanishtirib boramiz. Banda o'yma variantimiz. O'yma variantimiz каленый ayna лист lar bilan chiqqan yana. Краска lar original турецкий sepilgan. 4 kullab. Размер i 1,10 2 o'nlik eshikimiz bular. Bular размер i ham aytib o'tdik. Xudo xolasa, korona eshigi bilan komplekt установка qilib beramiz. Bularning bahosi 2 million 300 ming so'mdan. Aynalisi отдельный 800 ming so'm qo'shiladi, bo'rtma bo'lgani uchun. Bo'rtma, каленый. Bo'rtib turibdi yana. Ko'rib turganlaringizdek. 2 million 3 million 100 ming so'm bilan komplekt hamma o'zi bilan bitadi bu. Bo'rtma ayna лист lari bilan birga. Скидка si bilan mana 3 million qilib beramiz hamma narsasi bilan. Bir yana ko'rib boraverasizlar. Mana ikki variantimiz 1 million 600 ming so'mdan установка bo'ladi. Xorazm bo'ylab доставка, установка hamma o'zi ichida. Bularimiz xonqani eshigi, 6 dona eshik xonqa quriladi. 1 million 600 ming so'm, hamma narsasi bor. 0,8lik qirchilmaydigan variant. Краска lari турецкий, original. Qirchilmaydigan variant. Qirchilmaydi, chishmaydi, burilmaydi, hamma narsasini garantiya beramiz. Bular ham bani eshiklar ham qo'yib turibmiz bundan.